Farzand tarbiyasida mana shu 7 ta narsadan ehtiyot bo'ling. Birinchisi, bir-biriga solishtirish. Bolani bir-biriga solishtirib ajratish uning hayotini barbod qiladi. Ikkinchisi, jismoniy qo'pollik. Urush yoki qo'pol, uyat so'zlar ishlatish ular bolaning o'ziga bo'lgan ishonchini barbod qiladi. Uchinchisi, masxaralash. Doim masxara qilingan bola o'zini hurmat qilmaydigan bo'lib ulg'ayadi. To'rtinchisi, ortiqcha erkalatish. Ko'p erkalatilgan, taltayib ketgan bola mas'uliyatsiz bo'lib qoladi. Beshinchisi, ortiqcha tergash. Doimiy nazorat va ortiqcha izoh talab qilish boshqalar fikrini qabul qilish xususiyatlaridan mahrum qiladi. Oltinchisi, beparvolik. Bolaning dardiga quloq solmaslik, u bilan muloqotga ko'p vaqt ajratmaslik undagi xotirjamlik his tuyg'usini barbod qiladi. Va oxirgisi, shijoatlantirmaslik. Rag'batlantirilmagan bola yangilik yaratishdan, ijod qilishdan mahrum bo'lib ulg'ayadi. Mahrum bo'lib ulg'ayadi. Mahrum.